Differensialli. Bu videoda biz mana shu joydan o'tib ko'ramiz. Bo'lmasam videoni boshla. Hozir sizlarga bitta narsani tushuntirib beraman. Nimaga sen nimadan uni ismi? Ha, Piksetjon, ha, ash Piksetjonni kanalida video olyapsan deb desanglar, chunki u qayergadir ketgan. Uni o'rniga Santa tushuvdi. Santa ham, Santa qayergadir qochib ketibdi. Keyin uni o'rniga men Salli qilib turibman, video olib turibman. Ketdik, bo'lmasam o'taylikchi. Bu yerda nimagadir yana bitta zinapa yoqib qo'yibdi, xullas tushib. Oy! Oy, yo'q. Lavaga tushdim. Lava bor ekanda, shunga qilib qo'yibdi zinapaya. Mana shu yerdan o'tganim yaxshiroq. Ketdik, o'tamiz. Bu yerda Santa qurib ketibdi. Santa qurib, Salli o'tadi deb qurib ketgan bu yerda. Ochilmaydigan bu eshik. Hozir. Bu yerda parkur turibdi nimagadir. O, bu yerda anaqa bor ekan. Bu eshikni ochadigan. Ho'ba. Ho'ba. O'tamiz, o'tamiz. O'tdim. Eshikni ochdim. Endi o'tamiz qaytib. Bu Santani qurgan joyiga 1dan 10gacha ball berib ketinglar o'zlaring, kommentariyada yozib ketinglar. Ha, mana. Ha, shu qurgan joy. Voy, voy, bu yerda ochilmaydigan eshiklar to'lib yotibdi ekan. Noto'g'ri yo'lni tanlabman. Mana shu yoqdan ketaveraychi. Balkim yo'l chiqar. Bitam bekiq. Lekin men Piksetjonni qayerga ketganini bilmayman. Mana topildi yo'l. Bu yerda nimagadir bunda qarichaklar rosayam ko'p. Ketdik. Bu yerda ochilmaydigan mundoq bor ekan. A shunga ekanda. Hammasini bosib chiqamiz. O'zi ochilsa chiq qaytadi. Ochildimi? Hozir maytda ham bosib ko'raveraychi. Balkim boshqa eshik ochilgandir. Ketdik. Ochilibdi shekilli. Bu yerdan qanday chiqaman endi? Bitta sindirib yuborsak. Ana. Endi aql ishladi. Voy, ochilib ketdi. Ana. Endi chiq, chiq. Voy. Endi ne to'talladim bunisini. Oy, yo'q. Ha, bo'ldi mana. Oy, yo'q emas. Mana shuni bursam. Hozir mekka qo'y. Qo'yilmayapti. Shotini buzib turamiz. Ana. Endi aql ishladi. Bunaqa blokdan sindirsa bo'lmayapti. Buni sindirganim bilan tushmaydigan. Buni Santa ham qanday qurib ketgan ekan, hayronman shunga. Ana, ochildi. Bo'lindi bu. Buni qo'yamiz. Oldim, bo'ldi. Hozir olsam, sakira sakira, ana. Bo'ldi. Endi noto'g'ri qo'yib qo'ydim. Ana, bo'ldi. Endi boshqa yoqqa o'tdik. Vau, pastda boyliklar bor shekilli. Men bilishimcha pastda boyliklar bor. Kimga parkur yoqsa kommentariyada yozib ketsin. Ha, aytgancha like bosib obuna bo'lsam esdan chiqmasin. Bu lekin meni kanalim emas. Hozir hamma sandiqqa qarab chiqamiz bittalab. Men kanalimga video qo'ymay qo'ydim. Bu videoni qo'yasdim, lekin bu Piksetjonni anaqasi videosida. Vo, mana olmos topildi, bir stak. Ana. Bo'ldi ekan, boylik qolmabdi. Endi baribir hozir etni ochsam bo'lmaydi. Mana shunga endi xayrlashsam ham bo'ladi hozir. Bo'lmasam hammaga xayr, sizlar bilan men Piksetjon bo'ldim.